Poytaxtimizda O'zbekiston yoqilg'i energetika sohasida gender tengligi mavzusida xalqaro seminar treningi o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Unda Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Qozog'iston va Saudiya Arabistoni energetika kompaniyalari vakillari, O'zbekiston yoqilg'i energetika kompleksi korxonalarida mehnat qilayotgan 50 dan ortiq faol ayollar ishtirok etdi. Issiqlik elektr stansiyalarida hozirgi kunda 27% ayol ish olib boradi. Bu ko'rsatkich oldingi yilgi ko'rsatkichlardan juda ham baland. Issiqlik elektr stansiyalarida ayollarga yaratilayotgan sharoitlar juda ham ko'p va ayollarimiz bundan xursand. Masalan, o'sha tizimimizda 5 yil ishlab oliy ta'lim muassasalariga yo'llama, ya'ni tavsiyanoma beramiz. Ular o'sha ishlab chiqarishda ishlab, keyinchalik ular rahbar lavozimlarga tayinlanishadi. Nafaqat issiqlik elektr stansiya, balki energetika tizimida ayollar turli lavozimlarda bor. Ya'ni kranavshikdan tortib rahbar lavozimlarigacha faoliyat yuritib kelishmoqda. Tadbir Osiyo taraqqiyot bankining O'zbekistonning 2030-yilga qadar gender strategiyasini amalga oshirishga, energetika sohasida gender tengligini ta'minlovchi hamda siyosat o'zgarishlari va inklyuziv qaror qabul qilinishini targ'ib qiluvchi siyosat hamda me'yoriy hujjatlarni takomillashtirishga hissa qo'shuvchi dekarbonizatsiya qilish uchun raqamlashtirish, elektr uzatish tarmoqlarini yaxshilash loyihasi doirasida tashkil etildi. It is very important to include women. Energetika sohasiga xotin-qizlarni jalb etish juda muhim. Ayollar rivojlanishni qo'llab-quvvatlashda boshqacha nuqtai nazarga ega va bundan tashqari ularning o'zlari ham rivojlanishdan manfaatdor. Ushbu tadbir xotin-qizlarni texnika sohasiga, jumladan energetika sektoriga keng jalb etishga bag'ishlangan. Dasturlar ushbu sohada qarorlar qabul qilish darajasida ishtirok etish uchun energetika sohasida yetakchilik qobiliyatlarini rivojlantirishni o'z ichiga oladi. Shuningdek, biz ayollar uchun amaliyot va murabbiylik dasturlarini taklif etamiz. Osiyo taraqqiyot banki uchun barcha loyihalarda gender tengligi juda muhim. Har bir loyihani ishlab chiqayotganimizda uning ayollarga ham foyda keltirishiga ishonch hosil qilish uchun biz ushbu bosqichda ayollar guruhlarini kiritamiz. Masalan, biz yo'l qurishni rejalashtirganimizda yo'l bo'yida ayollarning iqtisodiy va ijtimoiy imkoniyatlarini kengaytirishga olib keladigan infratuzilma bo'lishini nazarda tutamiz. Xuddi shunday boshqa loyihalarda ham. Tadbirda mutaxassislar bu borada amalga oshirilgan hamda qilinishi rejalashtirilayotgan ko'plab dolzarb masalalar haqida fikr almashdilar.